Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum ulug'bekjon bolam, man tovushingni eshitgandek butun bugungi O'zbekistonda Olimpiada o'yinlari tarixida birinchi marta bir kunda ikkita oltin qo'lga kiritgani bu yangi O'zbekistonni yoshlari nimaga qodir ekanligini yana bir marta namoyish etdi. Ikkinchi bor jahon arenasida eng baland shohsupaga ko'tarilganing senga juda kuch bag'ishlagan ota-onang, ustozlaring va barcha yaqinlaringni chin qalbimdan tabriklayman. Men mana shunday farzandim borligidan, mana shunday yoshlarim nimaga qodir ekanligidan yana bir marta yangi O'zbekistonda guvohi bo'lgani butun jahon hamjamiyati sizlarning qahramonliklaringizga qoyil qoldi. Shuning uchun bir kunda ichida Gonkong, Xitoy, Ispaniya va Iordaniya kabi davlatlarning to'rtta eng kuchli taekwondo ustalari bilan shiddatli jang o'tkazib, barchasini ishonchli g'alaba qozonganing bu juda katta ahamiyatga ega hozirgi kunda biz uchun. Ayniqsa oyog'ingdan jarohat olganingga qaramay, shiddatli final jangida kuchli raqibga qarshi martlik va katta mahorat ko'rsatib, chin qahramonga aylanding. 22 yoshingda sportimiz tarixida oltin harflar bilan kirding desak, bu ham tarixiy voqea yangi O'zbekistonda. O'zbek yoshlari nimalarga qodirligini takror aytaman, yana bir marta namoyon etding. Men sen bilan g'ururlanaman va mana shunday farzandim borligidan men baxtiyorman. Рахмат каттакон, хурматли президент. Спасибо большое за ваше доверие и поддержку. Ровно 3 года назад я обещал вам, что по воле Всевышнего добьюсь такой же медали на Олимпийских играх в Париже. Слава Богу, хочу сказать вам большое спасибо и посвятить эту победу новому Узбекистану. Олга Узбекистан. Рахмат каттакон, хурматли президент. Я очень рад тебя слышать. Знаешь, Улубек, можно много говорить, но ты свое слово, вот, которое ты мне дал 3 года тому назад, ты сдержал. Ты на самом деле герой нашего времени. Ты с такой достоинством, уверенностью выступил на арене. Я на бермата балам сам балам гардашканымдан ва ман сан аркалы бутун яна мана шу галабага интилган бутун яшларымызга муваффакиятлар тилайман. Көрүшкөнчө сау бүгүн балам. Рахмат каттакон, хурматли президент. Большое вам спасибо. Будем стараться до последнего. Для нас созданы все условия, чтобы побеждать и добиваться лучших результатов. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Hasanboy o'g'lim, men davushingni eshitganimdan xursandman. Esingizda bo'lsa, fevralda balam mana shu Andijonda sport majmuasida ko'rishganimizda bir gapni menga ishonch bilan aytuvding. Men albatta xalqimizga olimpiada medalini olib kelaman deb aytgan eding. O'zbek yigitining mani farzandim nimaga qodir ekanligini, yangi O'zbekistonda yoshlari nimaga qodir ekanini so'zi bitta, g'ururi va ori esa barcha narsadan ustun ekanini mana shu yana bir marta ringda isbotlading. Men juda hamma o'yinlarni ko'ryapman, lekin seni o'yiningdan juda tashvishda edim. Lekin barcha raqiblarga hech qanday imkoniyat qoldirmaganing menga g'urur, iftixor, yangi O'zbekistonda yangi yoshlari nimaga qodir ekanliklari. Finalda fransiyalik mezbonga qarshi ortga aslo chekinmasdan tezkor va aniq to'xtovsiz va kuchli harakatlaring o'zbek ekanliklaringni, qonimizda qanday qonimiz bor ekanligini ko'rsatganing menga g'urur bag'ishladi. Butun xalqimiz, xabaring bor ota-onangiz bilan billa, mani vakillarim, viloyat, rayon hokimlari billa ko'rib, seni jangida nafas olmay ko'rdik hammamiz. Nimaga desangiz, bu g'alaba bizga hayot, mamotimizda kerak edi. Sen bilan nafaqat ustozlaring, ota-onalaring, qarindoshlaring, Andijon xalqi, balki butun O'zbekiston g'ururlanadi va mana shunday g'alabang bilan tabriklayman balam. Albatta sening yutuqlaring, medallaring juda ko'p, ammo ushbu zafaring qiymati, ahamiyati bizga juda kerak edi. Bizga bo'lgan ishonchingizni oqlaganimdan juda ham xursandman. Rahmat kattakon. 10 mingdan oshiq arenada butun Fransiya muxlislari bor edi. Bizdan kelgan muxlislarimiz ham buni bildirishmadi. Rahmat kattakon. Mana shu muxlislarni ham yuborganim bejiz emas, sizlarga ham kuch, madad, qudrat berish uchun ular shu arenada qatnashdi. Lekin Fransiyadan qatnashganlarni, baqirganlarni ko'rib men to'xtab qoldim. Lekin sen mana shu nafasimizga, yangi O'zbekistonimizga yangi kuch bag'ishlading desak, bu haqiqat. Men Ostonadaman. Mana bugun ertalab butun prezidentlar ham meni tabrikladi. Hasanboy juda chiroyli jang qildi deb menga g'urur va iftixor bag'ishladi yutug'ing. Yana bir marta balam tabriklayman. O'zbekistonda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar va kelajak janglarda katta katta marralarimiz bor.
Butun ishtirokchilarga men muvaffaqiyatlar tilayman. Hurmatli prezident, rahmat kattakon.